ibodatga kelganda mana ham yopishadi. Xuddi ko'chada o'layotganga o'xshar astag'firlar savoqlarim. Sal qo'rqib ketsanglar mumkin demoqchiman. Nima bunaqa? Shundoq kelishadi. Ko'pchilikni gostinitsaga sharoiti yo'q. Ibodatini qiladi, umra amalini bajaradi va yurtiga qaytib ketaveradi o'sha avtobusda. Aslida yotib ibodat ketishadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh hayizlar. Mana shu sariq bino o'rnida Amina onamizning ko'zlari yorigan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan shu yerda dunyoga kelgan ekanlar. Bu degani tasavvur qilib ko'ringlar. Ular tug'ilayotganlarida Maryam onamiz hamda Osiyo onamiz doyalik qilishgan. Ular ham mana shu yerga kelishgan. Amina onamiz shuda bo'lganlar. Yana tasavvur qilib ko'ringlar. Aynan mana shu uyni atrofida bolaliklari o'tgan, mana shu yerlarda yurganlar. Mana shu yo'llarda yurganlar. Mana shu yerda har qadamda qadamlari bor. Doima eshitishim bo'yicha Toshkentdan ko'pchilik rol tillar bir nimalar olib kelib olishar ekan, go'shtlar olib kelishar ekan. Chamora bo'lmaylar, bu ham narsa bor mana. Ovqatlar sanjonligi deysa, mana bunaqa kechki payt ayniqsa qorninglar ochib qolsa, rol tillari bor, birdaniga shokoladlari bor, hammasi bor bo'lsa bemalol. Chipsi, pipsi hammasi topsanglar bo'ladi. Xurmolar ham mazza. Faqat ovoz yo'q. Sizga ko'rayotgan ahvolimizni, musulmonlarning barchasini Alloh taolo aytgan Alloh akbar. Yetkansiz kelsin. Hammani Allohim chaqirsin. Inshaalloh. O'z ko'zingiz bilan Ka'bani ko'rishga Alloh nasib etsin. Dada batla. Uzitiyam o'p qo'y ajo. Men Dilbarka xolam. Ketlarda ehsonliklarini olganlar. Mana xatib yuribdilar. Alloh rozi bo'lsin. Sizni ko'rayotganlarga inshaalloh. Hammalaridan Alloh rozi bo'lsin. فما صفيحة وجعلناهم رجوعا